temir yo'l inshootlarida xavfsizlikni ta'minlash, jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish maqsadida joriy yilning 27-may kuni Toshkent mintaqasi temir yo'l transportida xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan 1 kilometrdan 115 kilometrgacha temir yo'l bekatlari oralig'ida xavfsiz temir yo'l tadbiri tashkillashtirildi. Tadbir Ozodlik Ohangaron hamda Ohangaron Aqcha temir yo'l bekatlari oralig'ida rejaga asosan temir yo'llarda xavfsiz kun shiori ostida jami 30 km masofada o'tkazildi. Profilaktik tadbir davomida Toshkent viloyati Ohangaron shahar va Ohangaron tumanidagi Ozodlik, Oybuloq, Yoshlik, Birlik, Yalpoqtepa, Yonariq hamda Alisher fuqarolar yig'inlariga qarashli yo'nalishning o'ng va chap tomonlaridagi xonadonlarda istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan baxtsiz hodisalarni oldini olish yuzasidan jami 485 tadan ortiq tilxatlar olindi. Shu bilan bir qatorda piyodalar o'tish joylari ko'zdan kechirilib, fuqarolarga temir yo'l xavfsizligi to'g'risida tushunchalar berildi.